Hammaga salom, xayrli kech, xormanglar. Va alaykum assalom. Bormiz, har kun shetdamiz-ku. Здравствуйте, добрый вечер. Bugun nima haqida endi? Bugun dam olish kuni. Lekin biz dam olmayapmiz. Salom, salom hammaga. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Здравствуйте, добрый вечер всем. Azaga bog'da katta narsani eshitsa bo'ladi. Nima degani bu? Shapka yechish iloji yo'qmi? Bor, tez kunda. Sochimiz asin o'ssin. Ofis ishlari yaxshimi? Yaxshi. Komol. Va alaykum assalom. Ha, binarni opsion. Shunchalik yoqtirmaganimdan bu narsani. Tak, yo'q, binarni opsionda shansi deyarli yo'q. Aka. Aka zo'rmisiz? Xunu eshitilar ekan. U ilmoq yo'q bo'lsa zormisiz? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Privet, privet. Successful trader, privet. Hozir bir daqiqa, televizor ovoz bilan. Tümlelerini uçurup koydum. Kattan mı zıvıkı yoktu? Maçlar klasiler. Bize kop işle bilen şokollarımız. Asasen işimiz nimadır? Nimadiydi? Yaratışki. Efir tolka na uzbekskim. K sajeleniyo da tut procent, наверное, 90%, даже больше этот узбекоязычные люди. Я же говорю, музыкам группа. Музыка, она касается бугун раз охладом торсы. Хам козис кузарп кузарп тиганге. Я сохлаш ки тори келде. Сори, тогда ухожу. Камелочка, прошу прощения за неудобство. Просто я могу русским разговаривать, просто многие не понимают. Детям привет передавать. Камила Казахстана киген окуучу, она. Мужу тоже привет передавать. Бугун больше вахта хады гаплешамыз, лабна. Ума вахта хады гаплешамыз, бывает. Удачи вам. Assalomu alaykum aka, Yaponiyadan salom. Obunachi bilan ba'zida primo qilsangiz bo'lardi. Yaxshi idea. Kim agar yaxshi, nima deydi, debat qilish imkoniyatiga ega bo'lsa, chet ellik, menimcha hammaga qiziq bo'ladi bu Yaponiyadagi, Amerikadagi vatandoshlarimiz bilan. Lekin bilasizmi, vaqt muhim narsa-da. O'zi vaqt va molekulyar massa dan boshqa hech nima yo'q. Qanday? Kim aka? Просто man kimdir bilan prямой efirga chiqishimdan oldin. Ba, prямой efirga chiqishimdan oldin VPNni yoqib olishim kerak, bo'lmasa ishlamaydi. Okay, u kuni ham so'ragandim, javob berman shu minodan nomini. Hans Zimmer bu. Tell me why Sorrow HD.
qo'shing gaplashaylik, okey, assalomu alaykum. Biz ham ishlasa bo'ladi, hamma ishlasa bo'ladi. Konkurs haqida bir qarorga keldingizmi? Bugun rosa shuni gaplashdik. Ofisda mozgovoy shturm qildik, hamma bilan o'tirib, yaqinda tez kunda. Buni marafon ko'rinishida o'tkazishga qaror qildik. Konkurs emas, marafon. Sababi o'sha kitoblarni ko'proq qilmoqchimiz, foydali kitoblarni. Vaqt haqida ayting. Obязательно vaqt haqida hozir sekin-sekin gaplashamiz. Bu narsani ko'pchilik Bingo.net bilmiyorum bu sayt haqida qo'shasizmi? Hozir qo'shishim uchun efirda chiqishim kerak. Keyingi bir soatlikda qo'shaman, xudo xolasa. Chunki birinchi bir soatlik o'chadi har doim. O'sha keyingi safar VPNni yoqib kiraman va siz ham anaqa yuborsiz. Bir sizlarga bir narsani aytib beraman. Bu narsani ko'pchilik eshitgan. Yaxshi savollar bor, okey. No, lekin ko'pchilik yengi, o'sha yengiligiga bir narsani aytib o'taman. Bir shoq zerikibdi. Juda ham zerikib ketganini vazirga aytibdiki. Shunaqa inson topginki debdi. Mani hayron qoldirsin debdi. Kommentariyni o'chirib qo'yaman, keyin yoqaman. Так. Всё. Shoh aytibdiki, shunaqa inson topgin, mani hayron qoldirsin. O'sha hayron qoldirgan insonga bir qop oltin beraman debdi. Keyin hamma joydan, har xil davlatlardan hamma kelibdi. Kimdir olov puflabdi, kimdir gimnastika, kimdir pichoq yutgan, kimdir qilich yutgan. Xullas shoh hayron qolmabdi. Hech kimdan hayron qolmabdi. Bir yosh keksa odam kelibdi, yosh katta odam kelibdi-da. Tasavvur qilinglar. Примерно 20 чақырым, 20 метр. 20 метр uzoqligidan ip otib, ignadan o'tkazibdi, ana teshigidan tasavvur qilasizlarmi? Buni tasodif tasodif emasligini tekshirish uchun qayta-qayta qiltiribdi. Har safar otganda ana anaqasidan o'tavar ekan. Teshigidan ip o'tavar ekan, o'tavar ekan. Shoh hayron qopti. Shoh hayron qolib aytibdiki, bir qop oltin beringlar shunga. Keyin 100 dara uringlar debdi. Vazir hayron bo'pti. U sizni shuncha uzoqdan kelib hayron qoldirdi. Hayron qoldirdi. Nimaga oltinni berdingiz va oltin bilan birgalikda 100 dara urishib yurdingiz desa, shoq etgan ekan. Oltin bu bergan va'dam. U meni qoyil qoldirdi. Lekin shuncha umrini behuda narsaga o'tkazgani uchun shuncha buyurdim. Urushib yurdim degan ekan. Ya'ni 20 yilcha bu mashq qilgan ekan odam, 20 yil. Butun umrini xullas shu ignadan ip o'tkazishga sarflagan u inson. O'shaning uchun aytibdi, 100 darra meni hayron qoldirgani uchun, qolgani shuncha behuda vaqtini debdi. Nimaga? Chunki sababi bu biz oxirgi paytlar hammamiz deylik, juda ham ko'p butun yer shari, yer yuzi boshqa insonlarga pul ishlashiga katta sharoit yaratib beramiz, o'zimiz bu imkoniyatdan quruq qolib ketyapmiz. Ya'ni Instagramga kiramizmi har kuni? Kiramiz. Sizlar bilan shu orqali gaplashib turibman, lekin Telegramga har kuni kiramizmi? Har xil kanallarga kiramiz. TikTokda o'tiramizmi? Har xil videolar ko'rib qiziqayman deb har kuni. Lekin savol, nima foyda? Kim qanaqa foyda ko'ryapti? Bormi Instagramga har kuni lenta ko'rib har xil saytlarga kirib pul ishlayotgan odamlar bormi sayt umuman olganda? Lekin Mark Zuckerberg Facebook va Instagram xo'jayini dunyoda Warren Buffettdan ham o'tib ketdi darajada. Top 5 talikda adashmasdan hozir dunyoning 4-chi raqamli milliarderi hisoblanadi. Nimaga? Chunki hammamiz shuncha milliardlab odamlar kiramiz uni saytiga, uni anaqasiga. Endi hamma ham zarar ko'rmaydi, foyda qilayotganlar bor Instagram orqali, lekin juda ham kam sonli, to'g'rimi? Sizlarga bir narsani aytmoqchiman. Insonning miyasi ko'proq instinkt, ya'ni o'zini himoya qilishga mo'ljallangan. Bu nima degani? Bu degani inson o'zi xohlamagan darajada o'ziga ziyon qilib qo'yadi. Ya'ni Instagramda o'tiribmiz, maktabda birga o'qigan do'stimiz rasm qo'yibdi, yaxtada dam olayotganini. Savol, nima qilamiz?
havas qilamiz. Lekin mozg hasad qiladi. Nimaga? Chunki sizda shu narsa yo'qligi uchun. Sizda shu narsa yo'qligi uchun avtomat uchun mozg hasad qilishni boshlaydi. Siz o'zi o'z buni nepodsaznatelnis deydi. To'g'ri, siz o'zingiz xohlamagan darajada, lekin mozg shunaqa qo'yiladi. Nimaga? Bir xil sharoitda o'qirdik u bilan. Bir xil vaziyatda birga katta bo'lgandik, lekin u kuchayib ketdi. Menda ish nima o'xshamayapti. Bu narsa qizlarimizda ham ko'p kuzatiladi. O'rtoqlari, masalan, qanaqadir yaxshi insonga turmushga chiqib baxtli bo'lib kelsa, o'zi xursand bo'ladi, havas qiladi, lekin mozg hasad qiladi. Ya'ni nimaga unda unaqa emas, nimaga u? Balki u ko'rinishi uchun. Masalan, ko'rinish uchun uyalishi mumkin, masalan, boshqa narsa bo'lishi mumkin. O'shaning uchun vot, agar o'sha shoh bo'lganda ko'pchiligimiz darra olgan bo'lardik. Nimaga? Chunki shuncha yillar davomida biz keraksiz narsa bilan shug'ullandik. Ommaviy depressiyaga tushdi insoniyat hozirga kelib. Ommaviy depressiya. Hamma pul topish oson emas. Epidemiya i tak dali. Lekin ko'ramiz, har kuni kimdirlar yaxshi yashayapti. Avtomatikki mana shu narsa. Ishonaveringlar, agar hamma bir xil sharoitda bo'lsa, hech kim hasad qilmaydi bir-biriga. Ya'ni deylik, hamma kambag'al bo'lsa, kim kambag'al havas qiladimi? Yo'q, lekin internet bu informativnost, afsuski bizni depressiyaga tushirishni boshladi. Internetdagi boy insonlarga qarab o'zimiz havas qilamiz, mozgimiz, miyamiz avtomatik instinkt, to es hasad qilishni boshlaydi. Vot natijada konsentratsiyamiz yo'qolishni boshlaydi. Vaholanki Leonardo da Vinci aytgan, inson xatiyabi o'zini 1% o'zini salohiyatini ko'targanda tepaga 1% u qush bo'lib uchar edi degan. O'shaning uchun biz hammada super salohiyat bor. Bu narsaga uverin bo'lishingiz mumkin. Nimaga? Chunki shunchaki biz aktivirovat qilishni bilmaymiz, o'zimizni, mozgimizni, salohiyatimizni tushunmaymiz. Ba'zida shunaqa savol berasizlarmi? Nima ekan mana talantim? Menimcha juda ham ko'pchilik bu savolni o'ziga beradi. Ichida, lekin topa olmaydi, to'g'rimi? Lekin ishlarimiz o'xshamagan sari nimagadir, nimaga o'xshamayapti degan savolni beraveramiz o'zimizga. Unaqa narsa yo'q, sabab bizga moshni skorosi yetishmaydi, aytadi-ku masalan, to'g'rimi? 100 200 ot kuchi deydi, to'g'rimi? 500 ot kuchi, 600 1200 ot kuchi farqi bor-ku, to'g'rimi? Masalan, oddiy Nexia bilan Mercedes yurish tezligi, qo'zg'alish tezligida farqi bor-ku, to'g'rimi? Vot, biz Bugatti bo'lishimiz kerak. Mana shunaqa skorosga nimaga? Chunki qarorimizni juda ham tez qabul qilishimiz kerak. Qaror juda ham tez qabul qilish kerak. Nimaga programmirovatni qilish kerak miyani? Da yoki net, ha yoki yo'q, nimaga? Chunki o'xshaydimi, o'xshamaydimi, bo'ladimi, qilsammi-ki, unaqa tushuncha yo'q. Sababini aytaman sizlarga. Xavf-xatar har doim mavjud, lekin qo'rquv yo'q. Buni farqi bor. Ko'pchilik xavf-xatar bilan qo'rquvni bir xil narsa deb o'ylaydi. Nimagaligini aytaman. Xavf-xatar nima? Bu hayot. Ko'chaga chiqsak xavf-xatar bormi? Kim yo'q deya oladi? Bor. Vot oddiy misol. Bittasi shunchaki ketayotgan ekan. Masalan, aytaman sizlarga buni nimaga yo'qligini. Shunchaki boshiga anaqa qushdan ketib qolgan qush tushib ketgan. O'sha paytda doli sekundda o'sha odam просто boshiga qanaqadir katta narsa tushib ketdi deb qo'rqib, nima deydi, o'lib qolgan ekan. Bunaqa tushunchalik ko'p. Bir inson qarasa bir qiz qanaqadir nimadir anaqa qilayotgan ekan, qaytib qotgan ekan, qizil narsa. Dadasiga borib, tabib inson ekan-da bu inson. Dadasiga borib, qizingizni ahvoli og'ir, kamdan-kam bunaqa insonni ichidan qizil qon keladi, ozgina hayoti qopdi deganini eshitib qolgan qiz. Qiz eshitib qolib shu narsani juda tuzalmas dardga duchor bo'lman deb o'lib qolgan ekan. Vaholanki u qiz o'shani shotib yegan ekan, shotib yoqmasdan qayt qilgan ekan. Bu bilan nima demoqchiman? Xavf-xatar har doim bor. Ko'chaga chiqsak ham xavf-xatar bor. Vaholanki o'sha narsa yiqilib tushishimiz mumkin, lubo narsa mumkin. Lekin qo'rquv yo'q narsa. Qo'rquvni miya ishlab chiqaradi. Qo'rquv yo'q narsa aslida. Tushundinglar xavf-xatar bilan qo'rquvni farqligini? Farqini. Nimaga bir ish boshlamoqchi bo'lsak, biz qo'rqamiz-da. Yo'q narsa yo'q qo'rqish, to'g'rimi? Miya shu narsani qo'rqish kerak deb qabul qildiradi miyamizga, natijada qo'rqamiz. Masalan, biz pul topish qiyinlashib ketsa, ko'pchilik, mana Rossiyaga ketganlar,
Вот, o'sha Rossiyaga ketib pul ishlab kelmasam, demak qiynalib qolaman. Bu ham qo'rquv, aslida bu ham yo'q narsa. Men 50 yil, ну, fikrim qanaqa bildiradi, masalan, shu yurtdoshlarimiz haqida. Men ularga to'g'risi bir tomondan ularni qarorini hurmat qilaman, oilasi uchun shu qarorga qabul qilganiga. Lekin o'zi uchun shu qarorga kelganda men ularni tanqid qilaman. Sababi nimaligini aytaman. Bu insonlar oilasi uchun qaror qabul qiladi. Oilam yaxshi hayot kechirsin, farzandlarim deb men ularni bu tomonlarga to'g'ri tushunaman. Lekin nimaga eng oson yo'lni tanlaymiz? Bu qiyinroq yo'l emas, osonroq yo'li. Ya'ni Rossiyaga pul topib borib, pul ishlash osonroqdir. Yo, mehnatni nazarda tutmayman, ko'proq oila olish. Demak, miyamiz o'zimizga qulay narsani buyuryapti bizga. Osonroq yo'li, eng oson yo'li qanaqa? Masalan, o'sha yerda O'zbekiston ichida harakat qilishmasdi, yotgan borib pul topish. O'shaning uchun ikkita tomonlama qarash mumkin. Lekin bu ilojsizlik emas. Sababi oxirgi marta o'zingizga savol beringlar. Qachon o'tirib, addushi nima o'rdim, nimadir o'rgandinglar? Masalan, men har kuni qilaman shu ishni, har kuni. Har kuni nimadir o'qiyman, o'rganaman. Bu narsa bilasizmi? Bu narsa insonga hayotga bo'lgan qiziqishini oshiradi va hayotga bo'lgan talabini oshiradi. Masalan, 10 ming dollar topmoqchi bo'lsangiz, uni katta pul emasligini tushunib yetasiz. 100 ming dollar topmoqchi bo'lsangiz, uni millionga harakat qilasiz. Lekin odatda biz ya'ni ko'pchilik nimaga harakat qiladi? Harakatlari ma'lum bir narsaga qaratilgan, ya'ni har oy 1000 dollar topish haqida yoki har oy 2000 dollar topsam zo'r bo'lar. Yo'q unaqa narsa. Unaqa narsa mavjud emas. Mavjud bo'lgan narsa bu vaqt. Ya'ni vaqtni to'g'ri taqsimlash kerak. Bugun nima savol? 120 ta odam ko'ryapti. Kim Andushi oxirgi marta nima o'rgandi? Вот mana shu internetga kirib tik. Bir hozir 30 million odamlar примерно общий по интернет пользователь, интернет Instagram пользователь примерно 3 миллион. 3 миллион та адам кирадиган адам нима қилади одатда? Лента кўради. Кимдир ҳаётида нимадир бўлди, нима ўзгариш бўлди? Блогерлар, Юлдуз Усмонова нимадир деб қўйибди. Яна кимгадир, то есть кимдир кимгадирга машина подарок қилди, кимдир машинасини ёқиб қилди. Шу нарсаларни кўрамиз. Кейин нима қиламиз? Янгиликлар чиқиб келади бу ерда. Палончи ўзини жиёнини нимадир қилиб қўйибди. Palonchi nima deydi 80 ga kirgan ekan, jinoyat qilgan ekan 20 yil oldin. Вот, к чему bunaqa narsalar? Вот, pressani tomi ketganmi? Tushunmayman, nimani yetkazyapti insonlarga? Xo'p, nima ogoh bo'linglar demoqchimi? 80 yoshli kampirdanmi yoki nima? Ikkita qarindosh bir-biri bilan kelishib, pichoqlab qo'yibdi. Ito. Xo'p, bunga boshqalar nima daxli? Nimaga minglab uspeshni omadli insonlar bor, minglab omadli insonlar bor. Nimaga o'sha minglab omadli insonlarni hayotini ko'rsatib, nimaga o'sha insonlarni xalq bilan birga jipslashtirish qo'lidan kelmaydi? Xalq bilan muloqot, masalan, deylik. Nima faqat yaxshi insonlar aloqada ajralib yashash kerak, yordamga yoki endi potensiali bor yoki imkoniyati bor insonlar, masalan, bitta odamga imkoniyat qilib berish mumkin qanaqadir. U inson kuchayib ketishi mumkin. U inson yana boshqa nimaga milliarderlar kerak bizga? Nimaga millionerlar kerak? Shunda davlat boy bo'ladi. Nimaga hamma to jest qaysi davlatni bilamiz? Zo'r yashayotgan. Yaponiyani bilamizmi? Qancha Yaponiyada milliarderlar bor? Qancha millionerlar bor? Xitoyda bilamizmi? Oxirgi 20 yilda ekonomikasi qanaqa вообще fantastik ko'rinishda o'sib ketdi. Amerikada dunyoning eng ko'p boy odamlari, to'g'rimi? Masalan, hamma Rossiyada ham boy odamlari ko'p, Yevropadachi, Angliya, xullas Britaniya, Fransiya, Ispaniyada hamma yo'q boy. Biz afsuski oyiga 500 dollar, 1000 dollar, o'shaning uchun bizga nima yetishmaydi? Bizga xarakter yetishmaydi, bizga mushnis yetishmaydi. Mushnis qanaqa bo'ladi? Har kun qaysidir qaror qabul qiladigan inson, mushni inson. Har kuni nimadir qilib ko'radigan inson, qo'rqmasdan. Biznes bu tavakkalchilik-ku, to'g'rimi? Umuman aytib o'tganimda qo'rquv aslida yo'q narsa. Kim nimadan qo'rqadi? Masalan, bu bizni miyamiz, afsuski, fiziologik xususiyat, biz o'shaning uchun qo'rqamiz bu narsalardan. O'shaning uchun bugungi mavzuyimiz vaqt, ya'ni sizlar tasavvur ham qila olmaysizlar, bir kunda nechta narsa o'rganish mumkinligini. Oddiy misol, deylik,
o'sha amerikalik talabani eslanglar, 1 millionta piksel qilgan masalan. O'qishiga pul kerak bo'ladi, pul topa olmaydi va u bir ideyani o'ylab topadi. Ya'ni bitta stranitsa, sayt, bitta stranitsa, tamam, bitta sayt ochsangiz, shunda sayt funksiyalari yo'q, menyulari yo'q. Lekin o'sha saytga 1 millionta piksel joylashtiradi. Bitta pikselga bitta reklama joylashtirish mumkin bo'ladi va bitta piksel 1 dollar turadi. Ana shu 1 dollar pikselni 6 oyda 1 million tasini sotib bo'ladi. Savol, qancha daromad qildi? 1 million dollar 6 oyda. Savol, nima ketdi? Vot sizlarga hammaga savol, o'sha menga juda ham ko'p nolayotgan, lichkamga yozayotgan insonlar, ishim o'xshamayapti, boshqa narsa qilmayman. Savol. Nimasi qiyin shunga o'xshagan narsalarni o'ylab topish? Savol, o'zingizga beringlar. Xo'p, Amerikada pul qolmagan inson shunchaki bir narsani o'ylab topdi. Va bitta sayt ochdi va unga 1 millionta piksel joylashtirib, reklamaga 1 dollardan sotishni boshladi. Va uni 1 millionta, to'g'risi odam 6 oyda sotib oldi. Savol, nima qildi shunchalik dahshat 1 million dollar ishlash uchun? Nima bu nima mahsuli? Bu miyamizning mahsuli. Bu bizning miyamizning qanaqa ishlash imkoniyatiga egaligini bildiradi. Echim mana masalanda har xil milliarderlar bor, to'g'ri, ular yillab mehnat qilib o'zini ko'rsatib milliarderlikka aylangan. Sizlarga men 1-6 oy ichida 1 million dollar ishlab topgan bitta misol qildim, xolos. Vot savol. Nima qildi? Nima dadasi yordam berdi, mamaksi yordam berdimi yoki nima qildi u inson? Shunchaki o'yladi. Miyamiz shunaqa nimadir bo'lsagina nimadir qilishimiz kerak. Unaqa emas. Vot qiynalib qolsak nimadirga harakat qilishimiz, lekin vot yaxshi qarang. Sog'lig'imizmi? Yaqinlarimiz tinchmi? Kiyimimiz bormi? Ovqatimiz bormi? Uje hayotdan hech qanaqa nolishga haqqimiz yo'q. Absolutna. U qanaqa qilib sog'lom inson hayotdan o't hozir menimcha milliarderlar shu haqida o'ylashni boshladi-da. O't milliardlarimni nima qilaman? Pandemiya, samolyotim turibdi, ucha olmayman chiqarqa. Yaxtam turibdi, yura olmayman masalan-da. O'shanchu xayolimizdan yo'q narsalarni va qo'rquvlarni absolyutnimizni chiqarib tashlashimiz kerak. O'shaning uchun maksimum nimadir bilim olishga harakat qilishsiz. O'zingizlarga o'zingizlar savol bersangiz, ko'pchiligingiz hozir uyalib qolasizlar. Nimaga? Savol, bugun nima o'rgandinglar? Bugun nima o'rgandinglar? Nimadir o'qidinglarmi, nimadir o'rgandinglarmi? Bo'limlab, to'g'rimi? Tarix, buyuk insonlar hayoti, tarix masalan, yoki fan yoki nimadir itakdali nimadir kimdir o'rgangan bormi oranglarda nechta odam juda ham kam 1% chiqadi chiqsa hozir 130 ta odamdan lekin yaxshi yashashni xohlaymiz lekin kimdir bizga qo'llab yuborishni xohlaymiz qanaqasiga bir kun kelib haqiqiy bizning ota bobolarimiz qanaqa bo'lishgan o'zi bilasizmi mech bo'lishgan qilich bo'lishgan g'ururli bo'lishgan o'shanaqa nima deydi bahonaki oddiy kulbalarda yashashgan lekin g'urur boshdan baland biz g'urursiz demoqchi emasman bu gapim bilan shunchaki biz o'zimizni imkoniyatimizdan foydalana olmaymiz demoqchiman buning uchun bizga qaror kerak vaqt kerak va vaqtni to'g'ri taqsimlashimiz kerak maksimum harakat qilishimiz kerak o'sha aytib o'tganimda 600 ot kuchi kerak bizga bizda biz bitta odam kuchi bilan yuribmiz o'shaning uchun ming ot kuchiga ega bo'lgan mashinani ham inson yaratadi-yu to'g'rimi pulni ham inson chiqaradi demak biz nimaga pul uchun harakat qilamiz nimaga biz o'zimiz pechat qiladigan qog'oz uchun shunchalik kerak bo'lsa jinoyatlarga boramiz noliymiz ko'p bahslarga kirishamiz bular hammasi bu o'zimiz bilasizlarmi masalan kompaniya masalan kompaniyada nimadir ish yaxshi yurishmayotgan bo'lsa ahmoq odam shu kompaniyani ahmoq xo'jayini ishchilarni ayb qiladi sen yaxshi ishlamayapsan sen unaqa qilasan sen unaqasan aqlli odam o'zini ayb qiladi demak men shu kompaniyani asoschisi to'g'ri yo'lda emasmanki shunaqa bo'lyapti deb o'ylaydi o'shaning uchun demak получается ishimiz yaxshi emasmi ko'p pul topolmaymizmi o'zimizni tanqid qilaylik joyda emas vatanda emas ish yo'q demaylik hech qachon man ham mana toshkentda o'zimni uyimda nima deydi hech bir xayolimga ham kelmabdi shu davlatda pul topish qiyin degan narsa nimaga chunki bunga sabablar juda yam ko'p qisman diniy ilm ko'proq dunyoviy ilm to'g'rimi
masalan uje sog'lomman, yaqinlarim sog'lom. Shu narsani qadriga yetaylik, muhimi kayfiyat yuqori bo'lsin har doim. Kayfiyat yuqori bo'lsa ishlarimiz ham o'ngidan keladi. Maksimum. Kayfiyat zo'r bo'lsa mo'shni zo'r bo'ladi. Nimaga biz tushib ketamiz anaqa? Nastroy deydi bu narsani. Savol nimaga 2000-yil, 2000-yilmida yoki 2004-mida Gretsiya chempion bo'lgan yili Euro aytad qatta bo'lganda, Gretsiyada bo'lganda Gretsiya chempion bo'lmadi. Xullas hech kim tanimaydigan futbolistlar Yevropa chempioni bo'ldi. Nima bu? Bu kayfiyat, bu nastroy. Inson qanaqa o'zini nastroy qilsa, o'shanga yarasha natija bo'ladi. Xo'p. Xullas yarim soat vaqtimiz bor. Kommentariyalarni yoqaman. Agar kimda savollar bo'lsa, berishingiz mumkin. Faqat qisqa-qisqa javob berishim sarqayroq bo'lishi mumkin. Manda uje ideya bor, krasavchik. Genri Ford aytgan, ideya bormi сразу amalga oshir, o'xshaydi yoki o'xshamaydi keyingi masala degandi. Yoshim 31 da, mayli, kelinglar efirni saqlanib qilib qo'yamiz, balki kimgadir yordam berar. Va menimcha kommentariyalar ko'pchiligi unchalik qiziq bo'lmaydi va kelinglar sahnani qilib qo'yamiz va yana aloqaga chiqaman. Uning uchun men o'chirishim kerak hozir. Keyin menimcha savol-javoblar ko'pchiligi qiziqmas. Hozir 2 daqiqadan keyin ko'rishamiz.